Yangilanayotgan konstitutsiyada bugungi kunimizning eng dolzarb muammolaridan biri ekologiya masalalariga ham jiddiy e'tibor qaratilgan. Xususan har kimni qulay atrof-muhitga, uning holati to'g'risidagi aniq ma'lumotlarga ega bo'lish huquqi mustahkamlanmoqda. Davlat fuqarolarining ekologik huquqlarini ta'minlash maqsadida shaharsozlik faoliyati sohasida jamoatchilik nazoratini amalga oshirish uchun shart-sharoitlar yaratish majburiyatini olmoqda. Endilikda davlat aholiga qaysi hududda ekologik vaziyat yomonlashayotganligi, uning sabablari to'g'risida ma'lumotlar berib borishga, ularni bartaraf etish bo'yicha choralar ko'rishga majbur bo'ladi. O'zbekiston ekologik partiyasi markaziy kengashi raisi Abdushukur Hamzayev ishtirokida Buxoroda tashkil etilgan yangilanayotgan konstitutsiya farovon hayotimiz kafolati shiori ostidagi targ'ibot tadbirida ham ana shu jihatlarga alohida to'xtalib o'tildi. Bugun dunyoda ekologik vaziyat tobora yomonlashib borayotgan bir fursatda mamlakatimizda davlat aholini ekologik huquqlarini ta'minlash majburiyatini o'z zimmasiga olayotgani xalqaro ekspertlar tomonidan ham yuqori baholanmoqda. Ilk bor konstitutsiyamizda davlat Orol bo'yi mintaqasining ekologik tizimini muhofaza qilish hamda tiklash, mintaqani ijtimoiy va iqtisodiy jihatdan rivojlantirish yuzasidan choralar ko'rishi belgilanmoqda. Konstitutsiyaviy qonun loyihasi tayyorlash paytida 100 mingdan ziyod aholimiz bilan uchrashib, 7300dan ziyod takliflar bergandik. Bugun aynan takliflarimiz konstitutsiyadan joy olganligi bizni quvontiradi. Taqqoslash uchun aytadigan bo'lsam, mavjud konstitutsiyamizda bor yo'qi bitta joyda ekologiya so'zi bor edi. Ekologik masalalar bugun butun dunyo bo'yicha dolzarb bo'lgan bir paytda bitta ekologik bosh qomusimizda bitta so'z bilan ifoda etishi bizni qoniqtirmas edi. Bugun aynan ekologiyaga oid normalar 5 baravarga oshdi. Alohida ekologiyaga oid bob kiritildi va ekologik masalalar har bir moddada normada o'zini aksini topdi. Biz ekologlar bundan juda mamnunmiz. Shuningdek, alohida moddada har kim sog'lom va qulay atrof-muhitga, uning holati haqidagi haqqoniy axborotga ega bo'lish hamda o'z sog'ligiga yoki mol-mulkiga ekologik huquqbuzarlik tufayli yetkazilgan zararning o'rni qoplanishi huquqiga ega ekanligi belgilanmoqda. Ya'ni konstitutsiyamizda fuqarolarning ekologik huquqlari belgilanib, ekologik huquqbuzarlik tufayli yetkazilgan zararning o'rni qoplanishi huquqiga ega ekanligi haqida norma bilan to'ldirilmoqda. Aynan, alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Asosiy ekologik muammolarni hal qilish masalalari bu davlat zimmasiga tushyapti. Lekin shu bilan birgalikda fuqarolarimizga ham, aholimizning o'ziga ham ekologiya, atrof-muhitga bo'lgan ehtiyotkorona munosabat bo'lish javobgarligi ham yuklanyapti. Va bu albatta kelajak avlodimiz uchun juda bir muhim jihat deb hisoblayman. Tadbirda so'z olganlar farovon kelajak uchun va musaffo osmon, ekologik barqaror hayot uchun ham referendumda hamyurtlarimizni faol ishtirok etishga chaqirishdi.